Taksilarda hurmati yo'q, bir tiyin. Hammasini big'illatish kerak. Ya, buni ham bolasi bilan chiqib chiqsin-da, oyog'ini tekkizsin, сиденье ga boshqacha gaplashaman. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'g'lim? Sho'xlik qilmasdan o'tir. Yo'q, dada emas, o'g'lim. Atatta qiladilar hozir sani. Mo qiladilar, bolam. Urma. Yo'q, onangni ham. Seni qulog'imga ari kiryaptim debman. Bolangga qarab ketsang bo'lmaydimi? Bitta bolani eplolmaysanlar. Ha, mo qilaman. Mana shunday ketsang, mo qilaman ikkovingni. Tatay, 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 toy. Asal bola, shakar bola, toy bola. Cho'chchilardan buni. Ey bolacha, o'ynashma, o'yna. Ach! Bolachangiz rosa sho'x ekan, a? E, bekor qildi mana shuni. Qani, qani yosh bolaniki shifo. Quloqqa kirib ketmasin, a? Bolacha, a? Assalomu alaykum. Aka, Chilonzorga. E, siz ham Raya suvdan ichasizmi? Zo'r suvda bu, o'zimizda Andijondan chiqadi. Tabiiy mahsulot, ikki xil ta'mi bor, anorligi, nokligi bor. Aka, ming bor uzr, eshigingizni qattiq yopib yubordim. Yo'q, hech ham qattiq yopgansiz, ukajon. Bizni ishimiz shu, shundan pul topamiz. Xohlasangiz ag'ini yopib, bag'ini ochib olib, sindirib tashlang eshiklarimni. Mahallani boshiga aka. Ha, onasini emsin, ha. Enangni yerini maskovchilik yopganingni qara, ey. Vijdoning sal fanatote dunyo deb xijolat bo'lmayapsizmi sal, uka? Nima xijolat bo'laman? Taksisiz aka. Taksistlar ham odammi? Nima deyotganding, o'rtog'im? O'rtag'ingga o'rtag'im! Farosating o'tishgur, uka. Sabr kosam полный бак bo'ldi. Tugaysanlarmi? Tugaysanlarmi? Menga qara. Senlarni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Big'illataman, o'zim big'illataman. Akajon, kechiring, xato qildim. It bo'lay qaytarilsa. Ey uka, sen mendan emas, hamma taksistlardan uzr so'ra, tushundingmi? Cho jonivor! Cho! Cho!